avtomobil olinyapti, pul bor pulni berilyapti. Masalan, hozir shunaqa bo'lib qoldi, bozor sistemasi avtomobil savdosida berilyapti. Masalan, 5000 dollar berilyapti. 5000 dollarga mashinani o'zini zalogga qo'yib, nomiga o'tkazib berib, bankdan kredit olib berilyapti. Shu ham riboda bir turimi? Ha. Qarama shu yo'ldan shunaqa qilib mashina olmoqchi edim, bir sizdan so'rab qo'yadigan joyimda, qara aka. Yo'q, shu riba bo'lsa riba bo'lmaydi. Rahmat sizga, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling, Alloh xayrli qilsin. Xo'p.